Atigi 155 ming so'mga hayotingizni 180 gradusga o'zgartirishni xohlaysizmi? Agar sizda ham tug'ruqdan keyingi osilgan qorin, turmush o'rtog'ingiz bilan jinsiy hayotdagi muammolar yoki turmush o'rtog'ingizni sizdan qoniqmasligi, qin kengligi va hokazo muammolar bo'lsa, bizda siz uchun ajoyib yechim bor. Men Komilova Dildora Komilovna, ginekolog, reproduktolog hamda intim gimnastika bo'yicha trenerman. Shu paytgacha 10 mingdan ziyod ayollar bilan ginekologik muammolar bo'yicha ishlab kelmoqdaman va ularning asosiy shikoyatlaridan kelib chiqqan holatda siz uchun intim gimnastika kursini taklif qilaman. Bu kurs sizga nima beradi? Birinchi navbatda ayollik energiyangizni oshirib beradi. O'zingizga bo'lgan ishonchni qaytaradi. Turmush o'rtog'ingiz bilan intim munosabatlaringizdagi muammolarga barham beradi. Bundan tashqari, salomatligingizga ijobiy ta'sir ko'rsatadi va eng muhimi, turmush o'rtog'ingizni xiyonat qilishini oldini oladi. Kursga yozilish uchun "Подробнее" tugmasini bosing va Telegramdan bizga murojaat qiling. Shoshiling, joylar soni to'lib bormoqda.